Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Yoshlarga ish bering talk show'sining ijodiy guruhi bugun Toshkent viloyatining Nurafshon shahridamiz. Demak, bugun Nurafshon shahri yoshlarni ish bilan ta'minlash va bu borada uchrayotgan muammolar, ularni bartaraf etish yo'llari haqida so'z yuritamiz. Davlatimiz rahbarining 2017-yil 8-avgustdagi hududlarning jadal ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishini ta'minlashga doir ustuvor chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga ko'ra, joylarda xizmat ko'rsatish, turizm sohalarini rivojlantirish, tadbirkorlik subyektlariga amaliy yordam ko'rsatish hamda yangi ish o'rinlarini yaratish bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni amalga oshirish, shu bilan birga aholi bandligi, xususan yoshlarni ishga joylashtirish ta'minlashda amaliy yordam ko'rsatish tuman va shaharlarda tashkil etilgan 4 ta sektor vakillarining asosiy vazifasi qilib belgilangan edi. Ayni shu qarorning ijrosini ta'minlash maqsadida tumanlarda sektorlar tomonidan aholi uchun yetarli sharoitlar yaratish, shuningdek, islohotlarni amalga oshirishda joylardagi ishlarning haqiqiy ahvolini har tomonlama va chuqur o'rganish, xalq bilan bevosita muloqotning sifat jihatdan yangi va samarali shakllarini joriy etish uchun muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Navro'z mahalla fuqarolar yig'ini raisi bilan muloqot jarayonida bildikki, bu yerda aholi bandligini ta'minlash bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Kam ta'minlangan og'ir sharoitda yashovchi oilalarga ko'mak tariqasida qoramol uchun kredit olishga yordamlashilgan. Mana biz O'rta Chirchiq tumanining Navro'z mahallasidagi xonadonlarga kirib chiqyapmiz. Hozir biz Mirzaahmedovlar xonadonidamiz. Mirzaahmedovlar oilasi kam ta'minlangan oilalar ro'yxatiga kiritilgan ekan, lekin bugungi kunda bu ro'yxatdan chiqarilgan va mahallaning, hokimiyatning umuman o'zlarini xatti-harakatlari tufayli oilani ahvoli ancha o'nglangan. Xo'jayinim ancha yillar ish izlab mahallaga murojaat qilganda mahalla ish topib berdi. Mahalla komitetlarimizga ham rahmat. Qoramol berilganini eshitganimizdan keyin mana bekor o'tirmasdan qoramol oldik. Hozirgi kunda boqib kelyapmiz. Xudo xolasa mana to'y qilsak, xudo xolasa qizlarni chiqarsak, shularga deb nasib qilsin deb o'tiribmiz. Oilaviy ahvolimiz ancha yaxshilandi. Guvohi bo'lganingizdek, mahalla fuqarolari va mutasaddilar e'tibori tufayli turmush farovonligi yaxshilanayotganidan uy bekasi xursand. Lekin bu xonadonda yana bir muammo bor ekan. U ham bo'lsa, kollej bitiruvchisi bo'lgan qizlari o'ziga munosib ish topolmagan. Qizim hozir ishsiz. Yaxshiroq ko'nglidagidek ish topilsa, yana ham yaxshi bo'lardi. 3 yil bo'ldi bitirganiga, hali o'zini ko'nglidagidek ish topilgani yo'q. Obodonlashtirishlardan, boshqa joylardan takliflar tushyapti, sog'ligiga to'g'ri kelmayapti. O'zi qiziqqan, kompyuter bo'yicha ish topilsa yaxshi bo'lardi. 3 yil oldin sanoat servis kasb-hunar kollejini yigiruv ishlab chiqarish bo'limi sohasi bo'yicha kollej bitirganman. U soha bo'yicha ishlagim kelmaydi, to'g'risini aytsam, shu sababli kompyuter o'quv kursini bitirdim, 3 oylik o'quv kursini. Keyin hokimiyat shtabiga ishga chaqirishdi. Bordim, bir kun ishladim, keyin o'zimiz chaqiramiz deb chaqirishmadi. Keyin men ularga yana chaqirmadinglar, meni ishga olgandinglar desam, qog'ozlarimiz tugatdik, yana ishimiz ko'payganda o'zimiz chaqiramiz deyishdi. Bandlikka ko'maklashish markaziga murojaat qilib ko'rdingizmi? Murojaat qildim, ular ham ish topib berish olmadi. Qanaqa ishlar taklif qilishdi ular? Barkamol avlodga ishga taklif qilishdi. Unda men o'zim 10 ta, 20 tadan bola yig'ib, o'zim o'rgatishim kerak ekan. Unga oyligi to'g'ri kelmadi. Oyiga 150 ming sizga oylik to'laymiz deyishdi. Men vaqtim o'tganiga arzimaydi. Yana shu tekstil bo'yicha menga to'g'ri kelmaydi, to'g'risi. Tekstilda nega ishlagingiz kelmayapti? Siz kollejni 3 yil aynan shu bo'yicha bitirgansiz, yigiruv bo'yicha masalan. Aynan yaqin soha tekstil, tikuvchilik fabrikalari. Aynan nima uchun ko'pchilik yoshlarimiz hozir aynan shuni bitirgan taqdirda ham lekin xohlamayapti? Masalan, shaxsan siz nima uchun xohlamaysiz? Tekstil, to'g'risini aytsam, 3 yil tekstilda ishladim o'zim, lekin endi ishlagim kelmayapti. Sababi oyliklari kam, chang odamga zararli tomonlari ham bor. Demak, mehnat muhofazasiga e'tibor qaratilmagan o'sha siz ishlagan joylarda. Shunaqa desa ham bo'ladi. Men
Bir marta qattiq bronxit kasal bo'lib qoldim. Chang umuman mumkin emas. Shunga kompyuter sohasi bo'yicha o'qigandim. Ish topolmadim. Demak, sizni ish joylashingizga bandlik ko'maklashish markaziga yana bir bor murojaat qilib ko'ring. Biz hokimiyat bilan shtab, o'sha shtab bilan yana bir gaplashamiz. Xudo xolasa balki ish topib ketarsiz. Lekin o'zingizdan shijoatni kamaytirmang. Biz mahalladan chiqib, navbatdagi manzil sari yo'l olganimizda, ikkinchi sektor shtabi eshiklari ochiq turganligini ko'rdik va mutasaddilar bilan muloqotga kirishdik. Sektor vakillaridan aholi bandligini ta'minlashga qo'shayotgan hissalarini surishtirdik. Anglashimizcha, shahar bandlikka ko'maklashish markazi rahbari ushbu sektorning bandlik bo'yicha mas'ul xodimi ekan. Komlaki, bugungi kunda shaharda aholi soni nechta va shundan ishsizlar soni nechta? Bugungi kunda Nurafshon shahrida 43 mingdan oshiq aholi soni bor. Shundan 700 dan oshiq ishsiz aniqlandi. Uyma yurganimizda shu 700 nafar ishsizdan biz hozirgi kunda 100 dan oshig'ini shahardagi tashkilotlarga joylashtirdik, qamoq tashkilotlariga. 100 dan oshig'ini esa Toshkent shahrida joylashgan Artel korxonasiga yo'llanma berganmiz. Hozirgi kunda ular hujjat yig'ishyapti. Uzog'i bilan 3-4 kunda 100-dan oshiq yoshlarimizga, ko'chib turishlarga buyruq chiqib, Artel korxonasida ish boshlashadi. Aynan shu kollej bitiruvchilaridan nechtasi hozir ishga joylashmagan, ish bilan ta'minlanmagan? Kollej bitiruvchilaridan hozirgi kunda shu 200 dan oshiq joylashmagan. Hozirgi kunda bu borada ishimiz ketyapti. Nurafshon shahrida hozirgi kunda 1300 dan oshiq bo'sh ish o'rinlari mavjud. Toshkent Mil tekstil korxonasida ham bir 100 ga yaqin ish o'rni bor. Ular chet elga eksport qilib, paypoq ishlab chiqarishadi. Bundan tashqari yana ko'proq xususiy korxonalardan ishlar ko'p. Korobka ishlab chiqaradigan sexlarimiz bor. Yana o'zining sohasi bo'yicha xo'jalik mudiri desmi yoki hisobchi ish yurituvchi sohalari bo'yicha ham vakansiya berilyapti. Hozir bizda vakansiya soni ko'paygani butun Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmalar Nurafshonga ko'chib kelishyapti. Hozirgi kunda o'sha Nurafshon shahriga boshqarmalar ko'chib kelishi munosabati bilan 50 dan oshiq oliy ma'lumotlik mutaxassislarga talab kuchayyapti. Bundan bitta iqtisod boshqarmasini o'zi 20 nafar oliy ma'lumot iqtisodchi so'ralyapti hozir ish uchun. Biz hozir uyma yurib shu oliy ma'lumotli bo'lgan yoki o'rta maxsus bo'lganlarni ro'yxatga olib, hammasini shu maqsadimiz ish bilan ta'minlab, ularni ijtimoiy himoyalash. Hozir biz mana iqtisod boshqarmasining o'ziga 20 dan oshiq oliy ma'lumot iqtisodchi zarur. Nurafshon shahriga turizmga 2 ta mutaxassis oliy ma'lumotli iqtisodchi bo'lish kerak. Yana Nurafshon shahrining iqtisod bo'limiga 2 ta oliy ma'lumotli iqtisodchi kerak. Qisqasi oliy ma'lumotli yana elektr tarmoqlari Nurafshon shahar deb hozir 21 ta vakansiya turibdi. Shundan 10 nafari o'rta maxsus elektr montyorlar kerak. 4 ta oliy ma'lumotli energetiklar kerak dispetcher bo'lib ishlashga. Hozir bularga shta balansiga pul tushib avtobus oladigan bo'lsa, 4 ta haydovchi kerak bo'ladi va bir nafar xo'jalik mudiri kerak bo'ladi. Jami 21 ta hozir vakansiya turibdi. Hozir biz shu yaqinda katta bir tadbir bo'ldi. O'sha Toshkent viloyati elektr tarmoqlari biz shaharimizda tadbir o'tkazdi. Shunda hozir Nurafshon shahriga 4 shu elektr energetikasi bo'yicha 2 nafar dispetcher ishga qabul qilindi va 3 nafar elektr montyor ishga qabul qilindi. Lekin bu kam. Hozir yana biz o'sha kollejlar bilan gaplashib, energetika sohasi bitirgan o'rta maxsus nimalarni topib, o'sha viloyat elektr tarmoqlariga suhbatga yuboryapmiz. Suhbatdan o'tsa, o'z ish faoliyatini boshlashadi. Qizlarga qanaqa sohalar bo'yicha hozir bo'sh ish o'rinlari taklif qilinadi? Hozirgi kunda realni aniq bir ish sohasini olsak, men Toshkent Mil tekstilda asosan ko'p 30 yoshgacha bo'lgan ayollar ishga qabul qiladi. Hozir ular 50 dan oshiq vakansiyasi bor. Bundan tashqari qo'shni tumanimizda, O'rtaqush tumanida Nurafshon shahridan 3 km uzoqlikda Angor tekstil Toshkent shahriga tegishli bo'lgan korxona ish faoliyat olyapti. Ular hozir biz yaqinda ham borib muloqot qilib keldik ular bilan. 200 dan oshiq qizlarni tikuvchilik sohasi bo'yicha ishga olamiz. Ular tikuvchilik sohasi bo'yicha malakasi bo'lsin deyapti. Agar malakasi bo'lmagan taqdirda ham o'zimiz uni o'rgatib, o'qitib, o'zimiz ish bilan ta'minlaymiz deyapti. Chunki hozir biz reklamalar qilib, e'lonlar qilib har bitta o'sha tumanga ham, shaharga ham, mahalla fuqarolar yig'iniga
ostik, e'lon qilib, har bitta inspektor bo'yicha bilan mahallalarga yubordik hammasini. O'sha mahallalarga, mahalla fuqarolik yig'inlaridagi doskalarga ilganmiz. Hozirgi kunda o'sha ishsiz yurgan qizlarimizni o'sha kamida 300 ta qizni hozir qamrab olamiz biz bemalol. Endi bandlikka ko'maklash markazi taqdim qilgan ishlarga ko'proq yoshlar qiziqmayapti deyishdi aholi bilan gaplashganimizda. Keyin mahallada aynan yarashtiruv komissiyasining ishini ustidan chiqib qoldik. U yarashtiruv komissiyasida ham ko'pincha shu ishsizlik masalasi ham sabab bo'lib qolyapti-da oilalari o'sha tinch yashamasligiga, ajrashishiga. Unda aytishdiki, bitta undan oldingi komissiyada ishsizlik tufayli ajrashish, oilaviy ajrashish bo'lgan va eri shu 3-4 kun oldin Rossiyaga ishlashga ketgan, boshqa davlatga ishlashga ketgan. Mana shunday bir fuqarolarimizni o'zimizda olib qolish uchun katta bir davlatimiz tomonidan qarorlar chiqyapti. Kreditlar ajratilishi, jamg'armalar tashkil qilinyapti aynan bandlik tizimida ham. Xo'sh, ularning samarasi qay darajada bo'lyapti? Nima uchun odamlarimiz chet ellarga ketishdan to'xtamayapti? Ularni o'sha chet eldagi mehnatni nimasi tortadi? Bizda qanday sharoit bo'lmayaptiki, ular bizda qolib ishlamayapti. Shunga o'zingizni Shundorovshan shahridan kelib chiqib aytadigan fikringiz qanday? Yo'q, hozirgi kunda unaqa sharoit yo'q aytaman, sababi sharoit hammasi bor. Sababi mana 7-8 ming oylikdan boshlansa, 1,5 million 2 million oylikgacha o'zini o'sha ish qobiliyatiga qarab oylik to'lanadi xususiy xonadonlarda. Lekin undan tashqari yana davlatimiz shunchalik sharoit yaratib beryaptiki, hozir har bir oila tadbirkor bo'lsin. Yoshlar kelajagimiz dasturlari bo'yicha agar bankdan beriladigan kreditlarni hisob qiladigan bo'lsak, juda ham o'ta kuchli imkoniyatlar yaratib beryapti-da. Hozir o'sha 7% kreditlar berilish arafasi turibdi yoshlarga, katta yoshlarga ham. O'sha kredit olib, o'zini tomorqasida ishlatsa, qoramol oladimi, parrandachilik, quyonchilik rivojlantirsa, yana qo'shimcha daromad bo'ladi-da. Yana bundan tashqari Vazirlar Mahkamasining 799 sonli qarori bilan haq to'langan jamoat ishlari tashkil qilish bo'yicha qaror imzolanganda 2017 yilda oktabrda. Mana o'sha qaroriga asosan hozir mana obodonlashtirish boshqarmasiga biz xalqni jalb qilyapmiz-da, jalb qilib o'sha 850 ming so'mdan bir oyga oylik to'lab beradigan bo'yapmiz-da. Undan o'sha u nima ish qiladi? U o'zini yashaydigan mahallasini shipirib, sidirib obodonlashtirib ko'klamzorlashtirgani uchun uzoqqa bormaydi. Uydan chiqadi, o'sha o'zini ko'chani tozalaydi. Va abet payt uyga kirib chiqadi. Mol holi bo'lsa, mol holiga qaraydi. U shunaqa sharoit yaratildiki, uzoqqa borish shart emas. Jamoat ishlari jamg'armasiga yoshlarimiz ko'pincha kirishni xohlamaydi. Ishga kirayotganlar ham oylik bir muncha kam deb e'tiroz bildiradi. Bu borada qanday bir yangiliklar kutilmoqda? Endi mana bandlik boshqarmasining topshirig'iga asosan 2018 1 avgustdan boshlab Nurafshon shahar obodonlashtirish korxonasiga ishga kirgan, haq to'langan jamoat ishlariga jalb qilib, o'sha korxonaga ishga kirgan xodimlar uchun, ishchilar uchun oylik haqi 850 ming so'm qilib belgilandi-da. U 3 oygacha bir shartnoma qilamiz. 3 oyga ishga qabul qilinadi. 3 oy davomida ularga 850 ming so'mdan oylik haq to'lanadi. O'sha 3 oy davomida o'sha ushbu fuqarolarga biz izlanishda bo'lib, o'sha unga mos ravishda o'sha o'zi bajarayotgan ishi o'sha oylikka mos ravishda ish qidirib, o'sha 3 oy davomida ishini bajarib yakunlanishiga biz boshqa ishni uni kirgizib yuboramiz keyin. Balki 3 oy ular vaqtincha ish bilan ta'minlanib, ijtimoiy himoyalanib turadi-da, keyin ush davomida ish topib, bizani boshqa ishga kirgizib yuboramiz keyin. Hozir 850 ming so'm bo'ldi. O'sha to'lanadigan haq anaqasi. Hamcha bemalol hech qanday og'rimasdan ishlasa bo'ladi. Unaqa ish og'ir emas, faqat shipirsizdir, shu gul ekadi, arg'in tozalaydi. Ujam unaqa qiyin ish emas. Voqlaydi, 850 ming so'm bemalol jon-jonib ishlasa bo'ladi. Endi o'sha bandlikka ko'maklashish markazlarida mehnat huquq inspektorlari ham ishlayapti. Ular asosiy vazifalaridan biri o'sha ishlayotgan, mehnat qilayotgan fuqarolarga qaysi korxonada bo'lmasin, mehnat muhofazasini ham ta'minlash. Eshitishimizcha shu paytgacha bizni dasturlarimizda yoshlar gapirdi. To'ytepa tekstil o'sha tekstil korxonasi, yana shunday tashkil etilgan korxonalarda mehnat muhofazasi u darajada yetarli emas.
Masalan, u yerda uzoq vaqt ishlagan odam bronxit kasalliga yo'l qolish mumkin degan hadik bilan ular ishdan bo'shab ketishgan. Shunday holatlar bo'ldi. Biz buni tasvirga olganmiz. Shunga nima deb o'ylaysiz? Mana shu Toytepa tekstil korxonasiga qandaydir bir o'zingizlar bir tekshirdinglarmi? Mehnat muhofazasi bo'yicha qandaydir tavsiyalar berildimi ularga? Yoki qanday bir choralar ko'rildi? Bundan tashqari ham ochilayotgan tekstil korxonalariga aynan mehnat muhofazasi bo'yicha qanaqa bir tavsiyalar berilyapti ularga? Mehnat muhofazasi bo'yicha bu avvalambor tuman shaharlarida davlat texnik inspektorlari aslida shtatlari bor. Bu mehnat boshqarmamizda, bandlik boshqarmasida. Bizda shoma shaharlarga shtat berilmagan. Ular yilni boshida o'zining ish rejasini qilib, o'sha ish reja bo'yicha tumanlarga bo'linadi, o'sha tumanlarga o'sha ishlab chiqarish asosan ishlab chiqarish korxonalariga har biriga bor seminarlar o'tkazadi. Seminarlar o'tkazib, o'sha mehnat muhofazasi, ish joyi, ish paytidagi jarohat olishlar, ularni asosan o'tkazish, ish jarayonlarini, keyin har biri ish boshlashdan oldin tibbiy nima bo'yicha maslahatlar berish bo'yicha seminarlar o'tkaziladi. Har bir korxonaga bitta-bitta kirib, 2-3 doimida maslahat beriladi. Keyin ularni o'zi nazorat tekshiruvlari bo'ladi. Nazorat tekshiruvlarida agar shu kamchiliklar aniqlansa, o'sha ishlab chiqarish korxonalariga nisbatan ma'muriy chora ko'riladi. Toytepa tekstil oxirgi jazosi bir shu yilni boshida rahbariga 5 oklad, 5 minimal oklad jarima qo'yilgan shu mehnat muhofazasiga rioya qilmaganligi uchun. Keyin hozirgi kunda bu Toytepa tekstil korxonamiz yopilib, o'rniga boshqa korxona ochilish arabasi turibdi. Hozirgi kunda ko'pchilik ishchilarga o'z hisobidan o'tkazib berilgan. Ish haqidan ham muammolar bo'yapti. Ish haqi bo'yicha hozir huquq inspektorimiz 200-300 dan oshiqiga sudga da'vo arza kiritib, sud orqali ish haqlarini undirib beryapti. Ikkinchi shtab sektor shtabini ishi bo'yicha gapirsangiz, u nechta mahalla qaraydi bularga? Bandlik bo'yicha nima ishlar olib borildi ikkinchi sektor shtabida? Ikkinchi sektor shtabida shahardagi 5 mahalla qaraydi. Bu sektorga alohida bir xodim biriktirganmiz. O'sha yoshlar kelajagimiz dasturi bo'yicha ish olib borganimizda shu ikkinchi sektorda 200 dan oshiq ishsiz aniqlangan. Hozirgi kunda 78-tasini o'sha aytgandek o'sha 100 dan oshiq artilga joylashgan bo'lsak, shundan 78-tasi именно shu sektordan yoshlar borib qiziqdi. O'sha artil xonadoniga ish kiritganmiz. Bizning navbatdagi manzilimiz shahar hokimi mas'ul bo'lgan birinchi sektor shtabi bo'ldi. Bu yerda ham ish qizg'in ketyapti deb ayta olmaymiz. Shtabda bitta xodim navbatchilik qilayotgan ekan. Navbatchi xodim bizning savollarimizga javob bera olmadi. Biz boshqa mas'ullarni ancha vaqt kutib o'tirdik. Afsuski, boshqa hech qanday mas'ul kelmadi. Ancha vaqtlardan keyin bandlik bo'yicha mas'ul xodim keldi. Biz unga savollar bilan murojaat qildik. Afsuski, savollarimizga to'liq javob ola olmadik. Birinchi sektor shtabiga 4 mahalla qararkan, shu 4 mahallada qancha yoshlarimiz ishsiz deb ro'yxatga olingan? 191 ishsiz yoshlar aniqlandi. Shulardan Artel korxonasiga 60-tasi joylashtirildi. 45 yoshlar o'zimiz Nurochon shahrida joylashgan tashkilotlarga joylashtirildi. Hozirgi kunda bugungacha 86-tasi ichki joylash jarayonida hozir. 86-ta ish bilan ta'minlanmagan yoshlar bor ekan. O'shalarga hozirgi kunda chiqayotgan dasturlar asosida uyida qoramol boqish uchun, tomorqasi uchun yoki parranda boqish uchun kreditlar olib berildimi? O'sha sektor tomonidan qanday ularga bir amaliy yordam berildi o'sha paytgacha? Aytaylik, yoshlar tushunmadi. Shu chiqayotgan qaror farmonlari mazmunidan xabarsiz. Mana shu yoshlarga sektor tomonidan targ'ibot ishlarini necha marta olib bordinglar? Xonadon-xonadon yurib yo mahallada yig'ib, 4 mahallaning qay birida qachon shu aynan bandlik bo'yicha farmonlari ijrosi, qarorlari mazmun mohiyati bo'yicha targ'ibot ishlari olib borildi? Aniq informatsiya bilmanda hozir.
Biz tasvirga olayotgan birinchi sektor shtabiga shaharning xotin-qizlar bo'yicha hokim o'rinbosari kelib qoldi. Biz ularga sektor faoliyati emas, balki aynan shahar xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan aholi bandligi yo'nalishida olib borilayotgan ishlar xususida so'radik. Muhabbat opa, bugungi kunda shaharda o'zi xotin-qizlarimiz soni nechta? Ularga keyingi chiqqan mana farmonlar, qarorlar ijrosi yuzasidan qanaqa bir amaliy yordamlar berilyapti? Asosan xotin-qizlarga 4 yo'nalishda topshiriqlar berilgan. Birinchi yo'nalishimiz asosan shu shahrimizda ayollarning siyosiy faolligini oshirish maqsadida bir qator shu hokimlik tomonidan, tashkilot rahbarlari tomonidan ishlar amalga oshirilib kelmoqda. Ikkinchi yo'nalishi bizda shu farmon asosida qiyin ahvolga tushib qolgan, nogironligi bo'lgan, ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan oilalarni manzilli ro'yxatlari shakllantirilib, bu ro'yxatlardan bizlar shu asosan xotin-qizlarni shu bandligiga ko'maklashish masalasi bo'yicha tadbirkorlik yo'nalishi, o'qitish masalalari va boshqa turli shu ayollarga aloqador masalalarni shu hokimlik va tashkilot rahbarlari bilan birgalikda hamkorlikda hal qilib kelmoqdamiz. Shu farmonga asosan shu ayollarni tadbirkorlik yo'nalishiga yo'naltirish hamda shu tadbirkorlik faoliyatini boshlagan ayollardan aholini ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamlarini qamrab olish darajasini Nurafshon shahrimizda ham misolda ko'rsatishimiz mumkin. 2 nafar tadbirkor ayolimiz o'zini yakka tartibdagi tadbirkorlik yo'nalishi bilan tikuv sexlari ochgan, 10 ishchi o'rni yaratishgan. Shu 10 ishchi o'rnida 2 nafardan shu ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan hamda nogiron ayollarimizni shu mahalladagi ayollarni ish bilan bandligi ta'minlangan. Bu ayollarni ish bilan bandligini shu bevosita o'zini hududida hech qayerga chiqmasdan, yo'l kira sarflamasdan, oilasiga yaqin bo'lgan joylarda ish bilan ta'minlanishi ayollarimizga yaxshi qulaylik beryapti. Bu ayollarni safini yanada ko'paytirish maqsadida shu tadbirkorlarimiz ichidan shu shogirdlikka tayyorlab o'z tadbirkorlik yo'nalishini ochaman degan qizlarimiz istaklari ham bor. Kollej bitiruvchi qizlarimiz ko'proq ishsizlikdan murojaatlar qiladi. Ish bilan ta'minlanmagani bo'yicha kollej bitiruvchi qizlarimizni ish bilan ta'minlash bo'yicha aynan xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan qanday bir amaliy yordamlar berildi ularga? Kollej bitiruvchi qizlarimizni ish bilan bandligini ta'minlash maqsadida shu bitiruvchi qizlar bilan bir necha bor uchrashuvlar tashkil qildik. Bu uchrashuvlarga qator tashkilotlarni bo'sh ish o'rinlari bilan yarmarkalarni ham tashkil qildik. Bularga asosan shu bitiruvchi qizlarni shu shahrimizdagi tekstil fabrikalari hamda Toshkent shahridan o'sha o'zini yo'l kirasi, shu avtomashinasi hamda abitlarini hisobga olgan holda bitta o'sha ma'lum bir miqdorda ishchilarni yig'ib tashkillash masalasida ham shu Artel kompaniyasiga yosh qizlarni ishga joylash, yana bir qator korobka ishlab chiqarish sexlariga joylashtirish ishlari rejada olib borilyapti. Endi aholi bilan suhbatlashganimizda qizlari aynan o'sha tikuvchilik fabrikalariga ishga joylashtirishga hozir ota-onalar ham qandaydir joylashtirish xohlamay qolgan. Buni sababi nima deb o'ylaysiz? Aynan tikuvchilik fabrikalari shu ayollarimiz uchun, xotin-qizlarimiz uchun ochilyapti-da. Lekin mana shu bir e'tirozlar eshitdim. Shu haqda ham bir o'rganish o'tkazganmisizlar? Nima sababi nima ekan? O'rganish o'tkazdik, shu hududdagi ayrim tekstil tashkilotlar rahbarlari shu oylik maoshlarini vaqtida bermaganliklari hamda ish vaqtidagi shu cheklovlarni qo'yilmaganliklari, shu yoshiga mos yoki shu oilaviy sharoitiga moslab ishlarni tashkil qilinmaganligi shu qizlarimizga hamda hozir endi qizlarimiz og'ir ishga unaqa bo'yin egishmayapti-da, ko'proq yengilroq shunaqa ishlarni qilish maqsad istagini bildirishyapti. Yana shahrimizda
Şu bandlikka ko'maklashish markazi bilan birga hamkorlikda mana hozir o'zingiz bilasiz jamoatchilik ishlariga jalb qilinmoqda bu obodonlashtirish ishlari. Bu har bitta mahallalarda shu ishsiz kelinlar, qizlar bilan suhbatlar o'tkazib, shu o'zini mahallasi hududini obodonlashtirishga jalb qilamiz. Bunda biz shu 20dan ortiq shu qizlarimizni o'z mahallasini obodonlashtirishga ishga joylashtirdik 3 oyga. 3 oy muddatdan keyin bularni doimiy ish bilan ta'minlash masalalari ko'rib chiqilyapti. Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan 2018 yil davomida o'sha murojaat qilib kelgan sizga ishsizman, ish top bering, ish topishga yordam bering deb murojaat qilib kelgan qizlarimizga, ayollarimizga qanday bir amaliy yordam berdingiz? Shaxsan o'zingiz masalan. Menga aynan 10dan oshiq ayolimiz murojaat qilishdi. Shundan 6 nafariga ish bilan ta'minladik hozirgi kunda. 4 nafarni shu bandlikka ko'maklashish markazi bilan o'qitish kurslariga jalb qilganmiz. Ular hozir shu o'quv kurslarini tugatgandan keyin ularning ish bilan bandligi ta'minlanadi. Ko'proq bizga joylashtirganimiz hozir maktabgacha ta'lim muassasalariga tarbiyachi yordamchisi qilib joylashtirdik. Ma'lum bir maktablarda shu farrosh endi ularni shu hujjatlariga qarab, ularni diplomlariga qarab ishga joylashtirish masalalari ko'rinyapti. Kuni kecha mana shu bir ay qizimiz murojaat qildi. Endi yosh ayol shu kollejni bitirganlar maktabgacha ta'lim muassasasi tarbiyachisi hujjatiga egalar bularni shu maktabgacha ta'lim muassasasi rahbar bilan gaplashilib 05 stavkaga mana bugun shu ayolimiz ishga joylashdi, hujjatlarni topshirdi, 16 maktabgacha ta'lim muassasasiga ishga joyladik. Shaharda o'zi nechta ayollarimizdan, xotin-qizlarimizdan nogironlar bor? Ular qay biriga bir yaqinda amaliy yordamlar ko'rsatdingiz? Shahrimiz bo'yicha jami nogironimiz 300dan ziyod bo'lib, shundan ayollari 158 nafardan oshig'i ayollarimiz bo'ladi. Bu ayollarimizni, nogiron ayollarimizni shu qo'llab-quvvatlash maqsadida mana hozir prezidentimizni Vazirlar Mahkamasini farmon qarorlarini ijrosini ta'minlash maqsadida har biri bilan individual ishlar olib borilyapti. Misol nogironlarimiz muhtojligi aniqlanib, nogironlik aravachalari, qo'ltiq tayoqlar, hassaga muhtojlar hamda tibbiyot tizimida davolanishga muhtojlarga yordam berildi. Shakllantirilgan ro'yxatlar va hujjatlar bilan tanishganimizda esa ishsiz yoshlarning aksariyati kredit olib, tadbirkorlik qilmoqchi ekanligini bildirgan. Lekin ularga amaliy yordam yetarli darajada ko'rsatilmaganligi ayon bo'ldi. Biz shahar hokimi mas'ul bo'lgan sektor shtabidan chiqib, shahar soliq inspeksiyasi mas'ulligidagi sektor faoliyatini yoritish uchun yo'lga tushdik. Bizga hamrohlik qilgan tuman mutasaddilarining aytishicha, bu sektor shtabiga hali hanuz bino ajratilmagan ekan. Lekin ushbu sektor vakillari tomonidan bandlik bo'yicha ishlar olib borilmoqda. Tadbirkorlarga kreditlar olishda ko'maklar berilgan. Biz soliq inspeksiyasi mas'ul bo'lgan sektor shtabi tomonidan tavsiya berildi. Kredit olib ish boshlab yuborgan tadbirkorning faoliyati bilan yaqindan tanishdik. Hozir soliq sektoriga qarashli bo'lgan Oybek mahallasidamiz. Oybek mahallasida Ziyodaxon opa Hayitqulova o'zi mahalladagi yosh qizlarni ish bilan ta'minlash uchun sex ochganlar. Ziyoda opa, mana shu sexni ochishda qanday ish boshladingiz va bugungi kunda nechta qizlarni ish bilan ta'minlab kelyapsiz? 2018-yil mart oyida boshlab ochdim. Mahalladagi mana shu xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash uchun 10 qizlarni, xotin-qizlarni jalb qilganman. Kam ta'minlangan oilalarga yordam berish maqsadida shu sexni ochdim. Xudo xolasa mana ishlarimiz bo'lyapti. Bundan keyin yanada yaxshi ishlashga, shu kam ta'minlangan oilalarni ish bilan ta'minlashga harakat qilamiz. Tadbirkorlikka yo'l ochib, keng ochib berilganidan mana shu ishni tanlab shu ishni ochdim. Bankka borganimda bank xodimlari qo'llab-quvvatlab, menga kredit berishdi. Bugungi kunda nechta qizlar ish bilan ta'minlandi?
Бүгінгі күнді 10-та қатын-қызларын іш білін тамырладым. Құда қалысы, бұндан кейін махалымыздағы кәм тамырлаған ойлалардағы қатын-қызларын шу ішке жалп қымақшы мән. Насып болса, харакет қыламан, шыларын іш білін тамырлашыға. Қанақа бұйымлар түке әпсіла, қанақа кейім кетші? Аяларымыз үшін көйлегілер түке әпіміз. Енді бұй ерді ішілеткен қызларымыз хаммасы хұнарға еге бұған қызлар ма? Үші колледжлады орган, өке ішіләп кейін? Хаммасы хұнарға еге бұған. Бұланы ең әді мәлекесін ашыр үшін, яқында ұқытмақшымыз, 3 айлық, 6 айлық курсларға. Мәлекесі ашырып, құда қаласы, ең әді яқшы түкішке, ең әді яқшы ішілешке әрекет қыламыз. Бұланы хамасыны мақтеймен, чүнкі бұланы бір артасыны яман дей алмеймен, хамасы бір-бірден өтемен дейді, бір-бірден яқшы түкемен дейді. Қазіргі пайтта, әгер мақсулатызды сұфатлы қып шығар олмасыз, еч кімсіз білен алақа қымейді. Келіжегді біз, неме дейді, харакет қылып, мәне Қазақстан, яки Таджикистан, яки Россияге экспорт-импортке харакет қыламыз. Қазір мақсулатыларызды қайырге шығар епіз? Сосан қайырда сатып? Ічкі базарға шығар епіз, ічкі базарда сатып епіз. Яқшы, Құдайға шүкір. Мәне қызларымызым албатта құрсан болса керек, оларын ойластығы, ата-анасы, яки қайната қайнаналары ем құрсан болса керек, ерлері құрсан болса керек, вақтыда келі, вақтыда кетші епті, 500 мүйінен 800 мүйінге ке айлық алшы епті. Жойлардағы сектор штаблары махалли хокимият мұтасадыларыны янада қалқа яқынлаштырыш, оларының муаммаларыны шқұррох ұрганып, тезкорлик білан көмәк беріш мақсадыда ташкіл етілген. Шу байыз, фаалият алып барыш үчін идарасы болмаса да, махалладағы 10 нафарға яқын айолларыны, қызларыны іш білан тамынлашке сіза қошкен 4-ші сектор бакілләрі. Қалы верса, жүрәт білан өз тәтбіркорлігіні башлаген Зияда апа Хайтқул ваның тәшәббіскорлігі 10-та айланың мадді фаравандығы ашшыға сабап болды. Демәк, юртташларымыз шарт-шарайтыны рукаш қылмастан, астайдыл харакет қылса, тәшәббіс көрсатса, сектор штабы вакілләрі іса, оларға азгіна көмәк берса, бәрча махалларда ішсізлік муаммасының ечімін тапыш осанлашады. Мафайзи ва шайра шотта іш башлаганымге чай болды. Яқшы ішлавамыз, айлила вақтыда. Айалай үчін харқыл көйнелі тікуамыз. Базарлады алды кейімларымыз. Тіккен көйнелерімізі көрсе, құрсан болып, янайым чүралы көйнел тікішке харакет қыламыз. Атайва мәссәр. Шот іш башлаганымге үч ай болды. Зияда апам шу ішлан башлагандан кейін біз тәкліф қылдылар. Ошанга іш башлап, шотта үйімізге яқын болғаны үчін, транспорт мұқтаж болмағанымыз үчін, бемалол ішке кеп кетамыз, өзімізге қолай болғаны үчін, шотта ішлаймыз. Келешекте өзіңіз мана шундай бір фирмалар ашу ниетіңіз бар ма? Шу өзі ниетіміз ам шу, келешекте бірор сех ашып, шуна Зияда апамға ұқсап, катта сехлар ашып, киімлерімізді, хамма киіп жүрсін хохлаймыз албатта. Майсупова Нилфар. Зияда апамдан білмегенлерімізді өрганыпмыз. Өзімізден харакет қылып, көйнелі тікішке, бітішке, хаммасыға харакет қылып өрганыпмыз. Айлықларымыз уақытыда, шарайтылар яқшы. Зияда апамға шотта жәрдем берген хакимияттегілерге миннатдарчылық білдіреміз. Келешекте қандай рәжәләріңіз? Құда қаласы, Зияда апамнан өрганып, кредит алып, өзім үйде, яки бұрын жойда сех ашыш ниетім бар. Біздің навбаттағы манзіліміз шахар ішкі ішлер бөлімі масул болған 3-ші сектор штабы болды. Біз бұй ерге келгенімізді сектор вакілләрі иғылыш өткізші өткен екен. Өзіге қарашылы болған 4-та махалладағы маужуд муаммалар ва оларының ечімі хақыда махалла фаалары білен кенгешіп олыны өткен екен. Шоукатыке 3-ші сектор штабыда ішсізлер соны қанчы? Ва оларын іш білен тамынлаш бойынша қандай ішлер олып орлы еп? Қазіргі күнде 3-ші секторге 4-та махалла біріктірілген болып, 4-та махаллаларда уйма-уй юріп, ішсізлер соныны біз анығылық кіріткенімізді, бірі маған досқа қаратышымыз мүмкін, 254-та ішсізлер болген екен. 23.07.2018 күніге. Біз шында
avvalosi biz ishni qanday nimadan boshladik? Avvalosi tahlildan boshlaydigan bo'lsak, ishimiz yaxshi yurishadi dedikda 254 ta ishsizlarni biz sonini ovoldikda har bitta mahallaga bo'lib chiqdik. Mana masalan, Oppoq MFR hududida 7 ta, Yuksalishda 11 ta, 142 ta, Chig'iriq MFR'da 25 ta. Jami hisoblaganimizda biz buni 254 ta ishsizlarimiz bor ekan. Hozir biz bu ishsizlarni uyiga uyma-uy kirdikda biz tushuntirishlarni olib bordik. Bizi Nurafshon shahrida hozir mana juda katta qurilish bo'lyapti, mana banklar qurilyapti, qavatli uylar qurilyapti, kimdir svarshik, kimdir payvandchi, kimdir shu qurilish quruvchi, g'isht teruvchi, loy quruvchi hammasi bor ekan, qo'lidan kelar ekan. Biz ularga aytyapmiz, kim uyiga kirsak, biz Rossiyaga ketmoqchimiz yoki biz chet davlatga borib ishlab kelmoqchimiz, oilamizni boqishimiz kerak, uy qurishimiz kerak. Biz ularga tushuntira oldik, ey san nima uchun sen chet davlatga borib sarson bo'lib yurasan? O'zimizda ish bor-ku, oyligini normalni beryapti. Yeb ichishini o'sha joyda qilyapti quruvchilarimiz. Tinch yotadigan joylari mana yaqin bo'lsa shu yerda uydan qatnayapti. Lekin yotadigan joylarini ham biz yaxshi qilib berdik bularga. Shundan hozir 254 tadan 85 tasini biz ishga joylashtirdik. Hozir mana ishimiz yana ketyapti. Bu fuqarolar bilan gaplashyapmiz. Mana kelyapti. Fuqarolarning o'zi mana qo'shnim ishga kiribdi, biz ham ishga kirgizib qo'yin deyapti. Biz ularni kirgizamiz. Har haftaning ikkinchi kunida biz sektorlarda fuqarolarni qabul kuni o'tkazamiz, opajon. Qabul kunida asosan mana shu ishga kirish, bandlik ta'minlash bo'yicha odamlar murojaat qilib kelyapti. O'g'lini, farzandini, jiyanini biz ularga mana ishlarimizni taklif qilib joylashtirib qo'yapmiz. Bundan tashqari 3-chi sektor yuksalish mahallasida kichkina mini stadion bilan sport kompleks ochilyapti hozir. Xohlasanglar borib ko'ramiz. Ana u yerda ham 11 ta odam bilan ish bilan ta'minlashga rahbari bilan gaplashdik. Hozir 11 ta odam mana o'sha sport bilan shug'ullanish, trener, o'sha mutaxassisi borlari biz spiskasini biz tayyorlab berganmiz. Xudo xolasa o'sha 85 dan tashqari 11 taga ham ish o'rnimiz tayin. Bugungi kunda mana shu 3-chi sektor hududidagi 4 ta mahallada qancha xorijda, chet elda ishlab yurganlar bor? Endi hozirgi kunda bizda xorijda ishlab yurganlar soni 118 ta bo'lib, biz o'zimizni hisoblaganimiz. Hozir yana uyma-uy yurganimizda 118 tadan ko'p bo'lishi mumkin, opajon. Hali biz aytyapmiz. Endi bularning ota-onasi bilan gaplashganimizda fuqarolar aytyapti, "Mani bolam ishlayapti, bir oyda 300 dollargacha pul jo'natyapti." Ey opajon, u joyda qiynalib yurib ishlab 300 dollar jo'natgandan ko'ra mana shu yerda o'zida ham 300 dollarlik oyliklarimiz bor-ku deb tushuntirdim-da bularga. Mutaxassislari bor. Bizga mutaxassis kerak hozir. Mana ko'p qavatli uy qurishimizga g'isht teruvchilarning oyligi o'sha 300 dollarga yaqin oylik. Nima kerak? Chet davlatda ishlabdi, biz tushuntirsak bolalar qaytib kelyapti opajon. Xudo xolasa bularni ham hammasini qaytarishga xudo xolasa harakat qilyapmiz. Paytgacha qanchasi qaytib kelib ishga joylashdi? Uzoq muddatga ketgan 118 tadan mana hozirgi kunda menda spiskasi bor. 25 ta fuqaro biz ularni uje ishga joylashtirdik. Mahallalar kesimidagi taqqoslaydigan bo'lsak, 25 dan 4 ga bo'ladigan bo'lsak, ana o'sha 7 tadan 8 tadan fuqarolar kelibdi-da hozir mahallada, mahalla kesimida. Sektorda shuncha odam keldi. O'sha jazo ijro etish muassasalaridan qaytib kelgan fuqarolarimiz bor. Bular ichida ayollar ham bor, yoshlar ham bor. Ularni ish bilan ta'minlash bo'yicha qanaqa bir ishlar olib boriladi? Biz sektorimizda umuman olganda jinoyatchiligi biz juda ham oldini oldik, juda ham pastga tushirib yubordik. Jazo muddatidan o'tib kelgan fuqarolar bilan biz gaplashyapmiz. Mana bittasini misol qilib aytadigan bo'lsam, uyida avtoservisi bor ekan. Mana oldimizda mana shu Oppoq mahallada. Lekin hozirgi kunda yaxshi ishlab turibdi. Ular tomonidan ishsiz yurgan yoki pasportini muammo qila olmayotgan unaqa holatlarimiz yo'q. Endi o'sha gaplaringizga qaraganda eng yaxshi desak ham bo'ladi. Endi kollej bitiruvchilari masalasi hamma joyda hozir muammo bo'lib turibdi. Ular bilan qanday ish olib boriladi? Bizda sektorimizda hozir hududimizda kollej yo'q. Bizning bolalarimiz boshqa hududlarga borib kollejdan o'qib kelayotganlar bor. Endi hozir aniq ro'yxati bizning ma'lumotlarimizda bordir. Lekin kollej bitiruvchilarga ham hozir biz bemalol ish bilan ta'minlay olamiz. Chunki bizning Nurafshon shahrida qurilishlar bo'lib kelyapti, bizga hozir odam kuchi kerak. Kollej bitirganlar, payvandchilik mutaxassisligini bitirganlar, g'isht teruvchi mutaxassis bitirganlar hozir ishsiz yo'q deb men bemalol ayta olaman. Chunki hammasini biz ishga joylashtirib qo'ydik. Endi sizlar o'sha 4 ta mahallada sizlarga qarashli kredit olib tadbirkorlik boshlagan yoshlarimiz ham bormi? Endi bu kreditga keladigan bo'lsak, hozirgi kunda o'sha sektorlar shakllangan sektorlarda uyma-uy yurib
kreditga oilasida bandlikni ta'minlashga imtiyozli kreditlar berilgan. Men hozir shu kunga mana 2017-yil shu kunga qadar 52 ta odamga biz tavsiyanoma beribmiz. Men hozir tavsiyanomalarimizni o'qib qaraganimda 52 ta fuqaroga tavsiyanoma beribmiz. Endi bu yerda kimlar? Tikuvchilik, ayollarimizni ish bilan band qilish uchun tikuvchilikka mashina, tikuv mashinasini olishga imtiyozli kreditlari biz olib berdik. Undan tashqari qoramol yetkazadiganlarga o'sha zotli qoramollar boqishga uyida imkoniyati bor, molxonasi bor, hamma narsasi bor. Ayol turmush o'rtog'i ham uyda ishsiz, qizi ham ishsiz. O'shani odamlarga aytayapmiz shu fuqarolarga, bizda shunaqa imtiyozli bor, molxona ham bor ekan. Shunaqa sigir olgan fuqarolar ham olib berdik. Undan tashqari qoramol va parandachilik. Bu yerda parandachilikka juda ham fuqarolar qiziqar ekan. Keladi menga shu 100 ta tovuq bo'lsa uyda boqardim, tuxumini yaqutqizardim, Biz parandachilikka ham o'sha 52 ta jami 52 ta biz tavsiyanoma bergan bo'lsak, parandachilikka o'shaning ichida ko'prog'i parandachilikka biz tavsiyanomalar berildik. Endi hozirgi kunda ular olgan olib paranda olib kelib boqayotganlari, qoramol olib kelib boqayotganlari bor. Yana bir nima bularda qiziqtiradi? Issiqxonaga qiziqib qolgan bu yerda fuqarolar. Mana mana shu qish paytida asosan qish faslida biz ko'proq issiqxonaga kredit olib berdik. Kreditni qanday olib beryapmiz? Kreditni shu imtiyozli kredit olgandan keyin biz firma topib, o'zlari topadi. O'sha firma kelib, u kreditni fuqaron qo'liga kelmaydi. Shu firmaga o'tkazib beradi, firma kelib issiqxonani qurib, o'zlari limon bo'lsa limon ekib, o'zi pomidor bo'lsa ko'chatlarigacha olib kelib ekib beradi. Fuqarolarimiz minnatdor kelib rahmat ham aytib ketyapti. Mana sizning tashabbusingiz bilan kredit oldik. Issiqxona qildik, mana uyda eng kamida butun oilamiz bilan ishli bo'ldik deb rahmatdan aytib ketganlar bor edi. Nurobshon shahrida faoliyat olib borayotgan 4 ta sektor shtabi faoliyati bilan tanishib chiqar ekanmiz. Shahar aholisining aksariyati kredit olib, tadbirkorlik boshlash niyati borligini bildirishganligining guvohi bo'ldik. Shu bois shaharda joylashgan banklar filiallariga ham borib, kredit bo'limi tomonidan aholi uchun ajratilayotgan mablag'lar bilan qiziqdik. Bandlik siyosati davlatimizning siyosatining eng muhim yo'nalishidan biridir. Bu borada banklar ham chetda qolayotgani yo'q. Ya'ni aholini bandligini ta'minlashda kreditlar ajratib, o'sha imtiyozli kreditlarni aholini o'z uyida ish bilan band qilish, tomorqa yoki qora mol berish yoki uyida bir sexlar ochish bo'yicha kreditlar olmoqda. Xo'sh, bugungi kunda 2018-yil davomida Nurobshon shahrida yoshlarimiz qanchasi kredit oldi mana shu Milliy bankda? Bugungi kunda shu yoshlarimizni O'zmilliy bank tomonidan 22 nafar yoshlarimizga kredit ajratganmiz. Ular shu parandachilikka, tikuvchilikka, chorvachilikka ajratilgan. Ular hozirgi kunda ular hammasi o'zining o'sha sektor rahbarlari bilan kelgan va hozirgi kunda ular hammasi o'z ishini, ishlarini olib boryapti hammasi. Hozirgi kunda bilan har oy o'rganib chiqqanimizda ular ish tashkil etganliklari yaxshi ko'rinyapti. Birinchi sektor hokim sektor rahbaridan olingan. Keyin ikkinchi sektor prokuror sektoridan ko'proq, ikkita sektordan ko'proq biz ajratganmiz. 4 ta sektorga ham ajratganmiz. Endi bugungi kunda shu aholining iqtisodiy bir madaniyati, ya'ni bank bilan ishlash madaniyati qay darajada? Sizlar aholiga chiqib, mahallalarga chiqib, aynan bankni vakillari targ'ibot ishlari olib borganmisizlar? Yaqin atrofda qaysi bir mahallaga chiqib shunday targ'ibot ishlari olib bordingiz? Mana yoshlar kelajagimiz dasturi asosida yaqinda boshlandi. Boshqa davlat dasturlarining ijrosi yuzasidan. Hozir shu mana shu yaqin kunlarda biz Chig'iriq mahallasi, Oybek mahallasida targ'ibot tashkilot ishlarini olib bordik. Bunda yoshlar 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarimizni ahvolini o'rganib, kredit olish qanaqa ehtiyojida, ular tadbirkorlik bilan shug'ullanadimi, ularning ehtiyojiga qarab ularni nima xohish istagini o'rgandik ularni. Kredit olmoqchi bo'lganlarimiz bizga tashrif buyurgan, shu dokument yig'ishni buyurdik, nima dokument kerakli hujjatlarni, shu hujjatlarga qarab ularga kredit ajratmoqchimiz. Bugungi kunda qancha hujjatlar topshirilgan sizlarga? Berish arafasida sizlar kredit. Bizga hozir shu kunga qadar 12 nafar 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan fuqaromiz issiqxona va tikuvchilik sexini tashkil etish uchun hujjat topshirgan. Qancha vaqt bo'ldi? O'z vaqtida bera olyapsizlarmi shu kredit? Kreditlar o'sha topshirgandan keyin 3 kun ichida ko'rib chiqamiz. 3 kun ichida ularga ehtiyojini qondirib, 3 kun ichida ularga yo'naltirilgan o'zlari ko'rsatilgan kreditlarni ularga kerakli bo'lgan
summalarni ajratib beryapmiz. Tasvirga olishga kelayotganimizda bir telefon bo'ldi bizga. Murojaat. Aytayaptiki, pasportim oldingi pasport bo'lganligi sababli menga kredit berilmayapti, cho'zayapti vaqtini. Deydi, shu asoslimi? Bu asosli, chunki eski biz bitta fuqaromiz keldi, pasport amal qilish muddati o'tib ketgan uni. Biz unga tushuntirdik, pasportingizni yangilab keling va keyin sizga hech qanday muammosiz kredit ajratib beramiz, unga aytganman. Biz Agrobank aksiyadorlik tijorat bankining To'ytepa filialiga ham borib, u yerda amalga oshirilayotgan ishlar bilan ham yaqindan tanishdik. Aholini ish bilan bandlik qilish bo'yicha kreditlarimiz 81 ta jismoniy shaxslarga kredit ajratganmiz. 81 ta jismoniy shaxslardan bu issiqxona uchun, parandachilik uchun, chorvachilik uchun jami 614 million pul ajratganmiz. Hozirda mana hamma aholimizni biz bilan ish band bo'lib turib, hozir aholini ish bilan band qilganmiz. Endi ko'pincha o'sha aholi orasida eshitamiz, boshqa bir majlislarda, yig'ilishlarda eshitamiz. O'sha tarqatilayotgan kreditlari, ya'ni berilayotgan kreditlari samaradorligi masalasi. Nurobshon shahrida kredit bergan mijozlaringizda ular shu manzilli ravishda samarali foydalanyaptimi? Bu bo'yicha biz monitoring guruhimiz bor. Mana kredit bergan 81 ta jismoniy shaxsga kredit bergan bo'lsak, hammasini bor biz monitoring qilamiz. Hozir misol uchun hozir eng ko'p bizda berilgan hozir parandachilik bo'lib turibdi. Parandachilik ko'p uy aholisiga 100 tadan 200 tadan tog'lab berilyapti. Borib o'zimiz ko'ryapmiz. Bor haqiqatan ham tog' olganligini monitoring qilib, monitoring rasmlarini olib, o'zimiz monitoring papkasiga tikib qo'yamiz. Haqiqatan ular samara beryapti. Borganimizda o'zlari aholi ham xursand bo'lib, shu tuxum olayotganini daromad olayotganligini guvohi bo'ldik. Parandachilikdan boshqa mana tomorqachilikka ham juda katta e'tibor berilyapti. Tomorqa markazi ochildi masalan. Shu tomorqachilikka ham kreditlar ajratilganmi? Qanaqa bir samara? Tomorqa bo'yicha ham hozir ko'chatlarga kreditlar beriladi. O'zi tomorqa bo'yicha tashkilot ochildi tomorqanini. Ularga biz katta texnikalar olib berdik kredit. Mana odamlar uyini borib, uyda mini-mini texnologiyalar olib beradigan traktorlar olib berdik. U traktorlari bor, uy odamlar hovlisini chopib beradigan, ekib beradigan, arg'a olib beradigan o'zi tashkilot ochilgan. Aholini tomorqa bo'yicha anaqa qiladigan tashkilot ochilgan, tomorqa markazi ochilgan. Ularga biz kredit ajratdik, o'zlariga tumanda tashkil etilgan u borib, u bemalol aholi bilan shartnoma tuzib, yoki naqdda yoki anaqa deb o'tkazib, uydan tomorqasini yig'ini qaydab, ekinini ekib beradi. Endi mana aholining shu banklar bilan munosabatlarini, ya'ni iqtisodiy, moliyaviy bir madaniyatini, bilimini oshirish uchun banklar targ'ibot qilish ham asosiy vazifalariga kiradi. Qanaqa bir targ'ibotlar o'tkazyapsizlar? Endi biz hamma anaqa joylarga har bitta mahallalarga biz xodimlarimizni biriktirganmiz. Borib joylarga chiqib, targ'ibot tashkilot ishlarini olib boryapti. Mana kredit obasi brashuralarni olib boryapti. Brashuralarda mana haqiqatan mana kredit olsanglar, mana parandachilik shug'ullansanglar, bir yilda qancha daromad oladi, qancha foyda oladi, hammasini targ'ibot tashkilot ishlab mahallalarga bolalarni biriktirib qo'yganmiz, bank xodimlari. Borib o'sha joylarga chiqib tashkilot ishlarini olib boryapti. Ha, Nurobshon shahrida ham mamlakatimizning boshqa hududlarida bo'layotganidek keng qamrovli bunyodkorlik ishlari olib borilmoqda. Shu qatorida aholining turmush farovonligini yaxshilash, ularni munosib ish o'rinlari bilan ta'minlashga ham e'tibor qaratilmoqda. Bu yo'nalishda shahardagi 4 ta sektorning vakillari yanada faolroq bo'lsa, aholining qalbi ham Nurobshon bo'lib, hayotidan yana rozi bo'lib yashardi.